assalomu alaykum qarindoshlar qanday avvalinglar e, man Amerika'dan doktor mamatdiyman e, man bugun o'zini to'nish va o'ziga ishonish degan temada qisqacha e, leksiya so'zlab o'tmokchi e, man bu leksiyada asosi o'zini to'nishniki qandaq bir jarayon ekanligi o'zini to'nigan insonlarniki qandoq bo'ladiganligi inson o'zini yaxshi to'niyomagan vaqtida Ә, қандық ақаветләнің келіп шықтығалығы тоғырсызда ә, қысқыча түшәнінші беріп өтіме ә, төвенді дектіңла лексияның тәпсілатыды болсын. Біз өзімізіні тонимыз мұ? Әгер біз өзімізіні тонысақ, қанчілік тонимыз. Бұланың әміз қармаққа найты адди суал болсы мұ? Вә, көпінші кішілер

o'zning chiroyining qandoqligini burnning egizpastligini qishining qo'yiq yoki qoyiq emasligini ko'zning qora yoki ko'k rangli ekanligini bilishdak undaq oddiy emas bir inson o'zining tashqi alayliklarni bilgandan boshqa eng moimi o'zining xarakтерni mijazni tafakkur qilish usulini o'y xiyolini өзінің шәқсиетіні, жошаштықы мәқсет мұдасыны вә әқіл парасыны. Қысқысы өзідікі ұ алайлықларының башқылал башқылар білән болған түп пәріккені. Әм шындақла өзідікі кәмчілік вә етәрсілікні толық тонып еткенде, андын өзіні әқиқі мәнада тонған болуды. undaa o'zini to'nish degan zoi nima o'zni to'nish insonlarning o'zini boshqalardan fariqlandirish degan ma'nodagi so'z bo'lib u bir insonning ichki va tashqi jiyatniki o'ziga xos bo'lgan insonlikini olayligini kamchiligini mijoz xulqini xarakterni yashashniki maqsad va muddasini to'liq to'nib yetib o'ziga nisbatan atirofliq va to'g'ri tushunishga ega bo'lishni ko'z tutadi insonlarning o'zini tanishini cho'ng jihatdan ichki jihatdan o'zini tanish va tashqi jihatdan o'zini tanish deb ikki cho'ng turga ayirish mumkin e, insonlarningki o'zni tanishning ikki turi ya'ni ichki jiyatdan o'zini to'nish va tashqi jiyatdin o'zini to'nish aristiki munosabatlar ya'ni ichki jiatin o'zini to'nigan odamlarda qandaq olaylik bo'ladi tashqi jiatin o'zini to'nigan odamlarda qandaq oloylik bo'ladi deganni tushuntiradigan bir mazmun bo'lib inson ichki va tashqi jiatda o'zini to'nimagan vaqtida

o'zini özünü, o'zini qimmat qarishi va o'zining maqsadini yaxshi bilishi boshqalarning qorishiga qimmat berishi yashashniki maqsad muddasi iniq bo'lishi mumkin mana bu insonlarning o'zini to'nishshiniki e, ikki chong turi ya'ni ichki jihatan o'zini to'nish va tashqi jihatan o'zini to'nish orasiniki munosabat va tal Өзіні тонушының әхметі. Өзіні тонуш, инсанланың қыммет қаршы, ой хиялы, есіяты, әркіті, артықшылығы вә кәмчілікіні айдыңлаштырышыға ярдан беріп, инсанланың өзігі болған ішенсіні тұрғызышта вә башқыланың қаршыға қыммет берішті найты мойын бұрол ойнайды. Бірінші, өзіні тоғыр тонуған адамда реалылыққа ұйғым болған ішен шекілінді. Шықкенше,

kayfiyati pozitiv va turaqli bo'ladi boshqalar bilan sog'lom munosabat o'rintalaydi mana bular o'zini to'nishniki ahamiyatlari bo'lib e, buningdan boshqa yana nurg'un ahamiyatlari e, bo'lishi mumkin e, o'zini yetarlik va to'g'ri to'nolmagan kishilarda qondoq oqibatlar kelib chiqadi degan vaqtida birinchisi Özünü qaltısçağlaş, özünə həddindən ziyadə işinməsi işi mümkün. İkincisi, özünə işənməslik, özünü kəmsitmək və ümüdsüzlük gəlib çıxışı mümkün. Üçüncüsü, başqılara çoqunuş və başqılarının çapında da tərələş mümkün. Dördüncüsü, həmdən guman, guman qılması və tənqidə alayda səzgər buluş mümkün. Beşincisi, şöhret perəslik, şəklvazlıq va o'z qimmatini to'g'ri yoritolmaslik kelib chiqishi mumkin oltinchisi hasatxo'rlik ko'raolmaslik va ko'zga ko'ringanlarni inkor qilishi mumkin yettinchisi kayfiyati turaqsiz bo'lishi va boshqalar bilan sog'lom munosabat o'rin tolmasligi mumkin mana bular o'zini yetarlik va to'g'ri to'niyolmagan kishilarda kelib chiqadigan yomon oqibatlar bo'lib Бұныңдың башқа, яны нұрғын бұяда тілгілінген нұрғын яман ақыметлә келіп чықшы вән ұндақ инсаллада нүнке пісхекісі сағлам болмасылықы мүмкін. Ұндақта қанда қылға уақытыда өзіні біз, яны инсан өзіні тоғыр тұнып, өзігі болған ішенісіне юқыр күтәгілі бұлды деген вақтыда, Біріншісі, o'zini tasavvur qilish o'zining ortiqchiligi va kamchiligini to'nib yetish ikkinchisi boshqalarning fikr va ko'zqarashiga quloq silish ularga qimmat berish ammo boshqalarning o'zini e, monopol qilishiga yo'l qo'ymaslik mustaqil tafakkur qilish o'zi qaror berishni uginish uchinchi o'zdin domli nime, nime uchun nimishqa degandak savollarni so'rab turish o'ylanish izlanish tafakkur qilish o'zining bo'shliqini izchil holda to'ldirib mingish to'rtinchisi aqliy tafakkur qilishni mashq qilish va uni kuchlantirish biz bularga ahamiyat began vaqtimizda andin o'zimizni

o'zimizga men o'zamni qanchalik taniyman degan savolni qo'yib e, o'zimiz to'g'risida o'ylinib yiqishimizni umid qilaman xo'sh, ko'rishguncha aman bo'linglar